Assalomu alaykum aziz muxlislar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Qarshi Samarqand yo'lida dahshatli ofat yopirildi. Jizzax va Navoiydagi kuchli shamol uylar va mashinalarga zarar yetkazdi. Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan hashamatli dachaga xaridor chiqmayotgani aytildi. Ramatov suv ombori loyihasiga boshingiz bilan javob berasiz. Shavkat Mirziyoyev. Qashqadaryoda eshak so'yish bilan shug'ullangan guruh ushlandi va kunning boshqa muhim xabarlari. Jizzax hamda Navoiy viloyatlarida 18-23 metr sekund tezlikda kuchli shamol esishi natijasida ayrim aholi yashash xonadonlari va transport vositalariga zarar yetdi, deya xabar bermoqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi. Kuchli shamol oqibatida Jizzax shahri Olmazor mahallasida joylashgan 1-chi ko'p qavatli uyning 300 kvadrat metr maydonidagi tom qoplamasi qulab tushgan. Hodisada shu uy oldida bo'lgan Lacetti va Cobalt rusumli avtomobillarga texnik zarar yetgan. Bundan tashqari Navoiy viloyati Uchquduq tumani yo'lchilar OFI, Do'stlik MFI, Aytim MFI hududida joylashgan ko'p qavatli aholi yashash xonadonlarida ham shunday holatlar kuzatilgan. Jabrlanganlar yo'q. Ushbu holat oqibatlarini bartaraf etish maqsadida 2 ta maxsus texnika va 16 nafar qutqaruvchi jalb etilgan. Ayni vaqtda voqea joyida zaruriy tadbirlar amalga oshirilib, ishlar davom etmoqda. Qashqadaryo viloyati Koson tumanida eshak so'yish bilan shug'ullangan 4 kishi ushlandi. Bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari davomida Koson tumani Arabxona mahallasida yashovchi fuqaroga tegishli bo'lgan xonadon hovlisi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan. Mazkur xonadonda 4 nafar fuqaro iste'mol qilinishi mumkin bo'lmagan hayvon eshaklarini so'yib, go'shtini suyaklaridan ajratib kelayotgani aniqlangan. Hozirda surishtiruv ishlari davom ettirilmoqda. Holat yuzasidan qo'shimcha ma'lumot beriladi. 1-iyun kuni O'zbekiston hududlarida ob-havo keskin o'zgardi. Joylarda kuchli shamol, qum bo'ronlari qayd etildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qarshi Samarqand yo'lida kuzatilgan qum bo'roni videosi tarqaldi. Ta'kidlanishicha, video Qarshi Samarqand yo'lida olingan. Bu chang emas, nimadir yongan bo'lsa kerak, deydi video mualliflari. O'zgidromet so'nggi vaqtlarda O'zbekistonda ko'p kuzatilayotgan qum va chang bo'ronlari paydo bo'lishi sabablarini keltirdi. Changli bo'ron bu atmosfera hodisasi bo'lib, yer yuzidan katta miqdordagi qum va changlarning kuchli shamol ta'sirida ko'tarilishidir. Bizning hududimizda bunday jarayonlar ko'pincha bahorda va yozning boshida rivojlanadi. O'zbekiston, shuningdek, Markaziy Osiyoning barcha hududlari uchun changli bo'ron juda tez-tez uchraydigan hodisadir. Ko'pincha bunday hodisalar qurg'oqchil hududlarda, cho'l va yarim cho'l hududlarda sodir bo'ladi. 2021 yilning may oyida O'zbekiston hududi bo'yicha bir nechta changli bo'ron hodisalari kuzatildi. Hatto Toshkentda ham 29 may kuni shiddatli kuchli shamol hisobiga changli bo'ron kuzatildi. Toshkent qurg'oqchil hudud deb hisoblanmaydi, lekin so'nggi yillarda O'zbekistonda va Toshkent shahrida jadal sur'atlar bilan olib borilayotgan qurilishlar juda katta miqdordagi qum va changning paydo bo'lishiga sabab bo'lmoqda. Ular hatto kuchsiz shamol esganda ham havoga ko'tariladi. Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan Sijjak oromgohiga xaridor chiqmagani sabab uni sotib olishga takliflarni qabul qilish muddati uzaytirildi. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Toshkent shahri va viloyatida bir necha obyektlar sotuvga qo'yilganini ma'lum qilgandi. Ular orasida O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan Sijjak dam olish oromgohi ham bor. Ommaviy savdolarga chiqarilgan yirik aktivlarning 6-tasi bo'yicha jami 16 ta taklif kelib tushgan.
Bildirsoy va Sijjak dam olish maskanlariga hozircha xaridor yo'q. Shu sababli ularni sotib olish uchun talabgorlardan takliflarni qabul qilish muddati 2021 yil 1-iyulgacha uzaytirildi. Ushbu dam olish maskanida mehmonxona, bir nechta hovuz, amfiteatr, kottej va boshqa inshootlar bor. Oromgoh 2017 yilning 10-fevralida jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudi ajrimi bilan musodara etilgan. Keyinchalik musodara qilingan ushbu hashamatli qarorgoh ichidagi barcha jihozlari bilan O'zbekiston triatlon federatsiyasiga vaqtinchalik foydalanishga berilgan edi. Ammo oxir-oqibat ushbu dam olish maskanini ommaviy savdolar orqali shaffoflik prinsipi asosida sotuvga qo'yishga qaror qilindi. Aprel oyi boshlarida Sijjak dam olish oromgohining agentlik tomonidan olingan panorama suratlarini taqdim etilgandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo viloyati faollari bilan uchrashuvda To'palang suv ombori loyihasiga bosh vazir o'rinbosari Ochilboy Ramatov mas'ul bo'lishini aytdi. Bu haqda gazeta.uz xabar berdi. Xudo bergan shuncha suvimiz turibdi, lekin xalqqa yetkazib bera olmayapmiz. Quyoshdan energiya olyapmiz. Endi bu tomonini ham to'g'irlab qo'yaylik. Suv ta'minotini bosqichma-bosqich amalga oshirishimiz kerak. To'palang suv ombori katta qiyinchiliklar bilan barpo qilingan. Endi Surxondaryo xalqiga xizmat qilishi kerak. Ramatov, bu loyihaga boshingiz bilan javob berasiz, deya ta'kidladi davlat rahbari. Prezident ushbu loyiha uchun ajratilayotgan mablag' xalq uchun ekanligini, uning har bir so'mi uchun so'rov qattiq bo'lishini qayd etdi. Shuncha qiyinchiliklarga qaramay, bu mablag'ni topib beryapmiz. Agar pandemiya bo'lmaganida edi, imkoniyatlarimiz yanada ko'proq bo'lardi. Koronavirusga qarshi kurashga 80 trillion so'm mablag'imiz ketdi. Lekin bu pulga achinmayman. Xalqimizni imkon qadar asrab qoldik. Demak, yangi loyihalar uchun ajratilayotgan bu mablag'larning so'rovi bo'ladi. Oqsoqollar, bolam nima qilyapsan deb rahbarlarni tergab turinglar, dedi Shavkat Mirziyoyev. Prezident mutasaddilarga halol ishlash kerakligini ta'kidladi. Endi halol ishlagan rahmat oladi, o'g'irlik qilgan la'nat oladi. O'z hududida la'nat olib sharmanda bo'ladi, dedi davlat rahbari. Eslatib o'tamiz, 2020 yil 1 may kuni Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv ombori to'g'onining yemirilishi natijasida suv toshqini yuz bergan. Oqibatda bir qancha aholi punktlari, bino inshootlar hamda ekin maydonlari jiddiy talofat ko'rgan. Sardoba suv omborining hozirgi holati va yuzaga kelgan texnogen ofatning sabablarini o'rganish uchun Moskva davlat qurilish universiteti mutaxassislari jalb qilingandi. Qurilish vaziri Botir Zokirov 1 mart kuni Moskvadan kelgan ushbu mutaxassislarga 124 000 dollar to'lanishi belgilanganini aytgandi.